Hozir, bolalar, to'xtanglar. Barcha bizga salom, do'stlar, sizlar kanal o'z kanalidasizlar. Bugun sizlar bilan men shu Minecraftda opamni o'ynaymazlar. 11 ta obunachi yig'dinglar. Sizlarga kattakon rahmat. Keyingi safar 32 ta obunachidan keyin video chiqadi, do'stlar. Bu mening yangi kanalim. Do'stlar, iltimos, shundan o'chirib tashlanglar obunalarni. Iltimos, do'stlar, opamga hozir agar shu ana hozir opamni anaqa nimaligini ko'rsatamiz. Qo'tyapti. Bola, ketdik, opa, o'zimni anaqa oldiga ketamiz. Bolalar, короче, kanalimga obuna qo'yinglar, tezroq men 1000 ta bo'lishim kerak, bolalar. Kanalga obuna qo'yinglar. Agar sizlar kanalimga obuna bo'lsanglar, bizga motivatsiya bo'ladi. Ya, temir chiqdi. Bolalar, короче, kanalimga obuna qo'yinglar. Hozir opam gapiradi. Salom hammaga, qalaysizlar? Hozir kamroq ko'chaga chiqyapti, suvga tushib. Menga temir ber, Kamron. Hozir beraman, opa, hozir. Hozir qishloq hozir beraman. Nega? Temir so'rayapsan-ku. Hop, beraman. Tez-tez bering. Ketyapman oldinga. Opacham deganimga uzr, do'stlar, opacham naryoqda mehmonga ketgandi. Shunga yetolmay video olyapman. Nega? Oyim keldi. Qanday? Steve. Ey, Kamron, qalay? Yaxshimi? Yaxshi. Opa, Menga temir ber. o'sha yerga qo'yib ketdim. Rahmat. Ha, Kamron, men keldim mehmonni. Ha, birga o'ynaymizmi? Давай. Opa, как раз jital keladi. Boz, siz kiyimingizni almashtirib keling. Jital kelib gapiraman. Ey, qalay? Yaxshi. Opachang keldimi? Ha, jital. Opa, menga yordam qil. Nima? Menga yordam qil. Nega? Короче, bizni obunachilarimga aytib, kanal tezroq qanday qilib men obunachiga qilsam bo'ladi, jital. Obunachilar, Bo'lsin, xalqqa bo'lsin. Obunachilar, nima edi, sizlar kanalimga obuna Bo'ldi, qo'yinglar. Kamron, kiyimimni almashtirib keldim. Keldingiz endi opam bilan. Mayli, konkurs qilamiz. Sizlar Kamronga obuna bo'lsanglar, ikkita bo'lib qaytadi. Ya'ni mendan va Kamrondan qaytadi. Agar Men o'zim поддержка qilaman. Opam bilan men sizlarga obuna bo'laman. Faqat sizlar menga obuna bo'lishinglar shart. Jital, gapir. Ey, nima? Temir ko'ryapsanmi? Nega mensiz? Sen endi nayoqdasan-ku, men kelgan joyga tushmading. Menchi uyimni yangilamoqchiman. Yangila. Давай. Jital, yana nechta obunachi bo'lsam, sen bilan o'ynayman. Men bilanmi? Bilmadim. Taxminaning. Taxminan 40 ta. 40 ta obunachi bo'lsa, men opam bilan o'ynayman, ham yana bitta opacham bilan o'ynayman, keyin Jital bilan o'ynayman. Seni qanaqa opachang bor? Bitta opachang bor-ku. Sen ham borsan-ku. Sen aytmoqchi Jitalsan, sen bilan ham o'ynayman. Uchalamiz o'ynaymiz. Давай. Faqat obunachilar nechta obuna yig'ish kerak? 40 ta. Давай, bolalar, gazini bosinglar. Nechta layk yig'ish kerak? Uchun 20 ta layk. 20 ta layk yig'salar, Kamron, nima qilyapsan? Men anaqa Temir kovlayapsan? Ha. Uncha ko'p temir. Tun bo'pti уже. Hozir men shuni Jitilga bermoqchiman. Ne, menga bermaysanmi? Endi Jitil ham olsin deyapman-da. Ey, menga beradi. Hey, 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 hey. Senga bermaydi, opachasiga bermaydi, senga bermaydi, Shamina. Menga beradi. Nega menga bermaysan, Kamron? Jitil men bilan o'ynab mehmat qildi. Siz endi keldingiz. Mehmondanmi? Hmm. Xolam ketaman. Qachon kondan chiqasan? Qachon kondan chiqasan? Do'stlar, endi opam gapirib bo'lgandan keyin endi men gapiraman. Do'stlar, короче, kanalimga obuna qo'yinglar. Hozir men sizlarga Roblox kanalimni ko'rsataman. Faqat sizlar obuna, laykni dir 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 bosib tashlanglar. Obunaga kalla qo'yinglar, laykka qo'linglar bilan bosinglar. Do'stlar, короче, kanalimga obuna bo'linglar. Ha, aytgancha, obuna bilan laykni bir vaqtda bosib bo'lmas ekan. Qani, tekshirib ko'ringlar. Agar o'xshagan bo'lsa, kommentda javobini yozib Bolalar, qoldiringlar. короче, men Roblox kanalimni ko'rsataman. Mana. Mana men Roblox kanalim, do'stlar. Mana shu Sami Speeder degan. Agar sizlarga ham Roblox Albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Ha, sizlar bilan o'ynashim uchun sizlar menga bo'lsa xalqqa bo'lsin 30 ta obuna yig'ib yuboringlar, bo'ldi. Sizlar bilan men o'ynayman. Turja tashlaylar. Xo'p. 20 ta eng omadli anaqani. Mayli, 10 ta eng omadli o'yinchini 20 ta odamni obunasini olib qo'yaman. Eng omadli inson. Do'stlar, 25 Roblox. Roblox yo'q bo'pti, lekin. Obunachilar, kanalimga obuna.